Salom, ushbu videoda grafik turlari va grafik oynasini qanday qilib sozlashni sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Odatda MetaTrader 4 terminalni kompyuterga o'rnatganingizda xuddi mana shunday holatda bo'ladi, ya'ni birinchi marta. Ya'ni hozir biz InstaTrader misolida ko'rsatayotgan bo'lsak ham, lekin barcha MetaTrader 4 terminallarni ko'rinishi xuddi mana shunday. Ba'zilarda salgina boshqacha bo'lishi mumkin, xolos. Misol uchun bazılarda 6-ta grafik bo'ladi, ya'ni yoki 4-ta grafik bo'ladi. Endi birinchi o'rinda mana shu grafik oynasini sozlab olishimiz kerak. Buning uchun mana bu grafik oynasini ushlab mana bunday to'g'rilashimiz ham mumkin. Birinchi usul yoki shunchaki mana bu kattalashtirish oynasiga bitta bossangiz o'zi kattalashadi va keyingi grafiklarga o'tmoqchi bo'lsangiz shunchaki pastdagi mana menyudan bossangiz bo'ladi. Mana hozir bu yerda juda ham ko'p grafiklar ochib tashlangan, ya'niki nimaga qarab, talabga qarab ochilgan, shuning uchun keraklisiga bemalol o'tkazib o'zgartirish mumkin. Endi esa birinchi, demak, grafikni sozlab olamiz. To'rni yo'qotish kerak. Buning uchun sichqonchaning o'ng tugmasini bosib, bu yerda setka degan yerdan bitta bosadigan bo'lsak, mana to'r yo'qoladi. To'r yo'qolgandan keyin endi grafikni biroz kattalashtirish kerak. Ya'ni mana bu yerda plus minus belgisi bor. Tepadagi mana shu grafikni kattalashtirib kichiklashtiradi. Minusni bossak kichiklashadi mana. Eng kichiklashtirilgan holati. Va mana kattalashtiramiz. Demak 1 2 3 2 marta yoki 3 marta kattalashtirsak o'zi kifoya. 4 marta qilsak yanada aniq ko'rinadi. Bizga 2 marta yoki 3 marta kifoya qiladi. Xo'p, mana grafik ko'rinishi. Demak, grafiklar haqida gapirib o'taman. Grafiklar 3 turli bo'ladi. Ya'ni bularni grafik turidan qayerdan o'zgartirish mumkin? Mana bu plus minus belgisining yonidagi mana 3 xil turli grafikdan. Ya'ni birinchisi chiziqli grafik bo'ladi. Ya'ni mana bunday chiziqli ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni birinchi tur grafik, ikkinchisi barli bo'ladi. Ya'ni barli degani xuddi mana bunday ko'rinishda. Hozir bularni ham sizlarga to'liqroq tushuntiraman. Va 3-chi tur svechnoy deydi ruschasiga. Svechali, ya'ni shamli grafik. Buni ko'rinishi xuddi mana bunday bo'ladi, ya'ni sham shaklida. Endi mana bu rasmdan hozir sizlarga demak bularni tushuntirib o'taman. Demak, lineyli chiziqli grafik men sizlarga tushunarli, u faqat chiziqdan iborat. Juda ham kam ma'lumot beradi, lekin mana bu svechnoy yoki barli grafiklarda juda ham ko'p ma'lumot olish mumkin. Misol uchun svechnoy svechali grafik, ya'ni bu shamchalar o'zida juda ham muhim ma'lumotlar saqlaydi. Misol uchun mana bu oq shamli grafik. Bu, demak, ko'tariluvchi grafik, ya'ni ko'tariluvchi sham, ya'ni bu narxnavoni ko'tarilganini bildiradi. Mana bu qora ranglisi esa tushgan. Bu har xil bo'lishi mumkin. Misol uchun ko'k yoki qizil rangda bo'lishi mumkin. Buni o'zingizga moslab solasiz. Demak, buni muhim narxlar bor, ya'niki mana bu, demak, ko'tariluvchi grafikda mana bu pastki chiziq, ya'ni mana bu qismi, mana bu to'r burchak turgan mana bu qism, bu uni tanasi hisoblanadi. Asosiy qismi mana pastidagi va tepadagi chiziqlar uni soyasi hisoblanadi. Ya'ni mana bu yerda mana open deb qo'ygan, demak narxning boshlanishi, ya'ni ochilish narx deyiladi ruschasiga. Sena открытие. Demak, mana shu yerdan narx ochilgan, birozgina pastga tushganda, keyin tepaga chiqqan, yana chiqqanda mana bu yergacha chiqib pastga tushgan va mana bu yerda close bo'lyapti. Yangi grafikka o'tyapti. Ya'ni bu shamcha 1 minutli bo'lsa, bu jarayon 1 minut ichida bo'lgan holatni ko'rsatadi, 1 soatli bo'lsa, 1 soat ichida bo'lgan holatni ko'rsatadi. Endi, demak, mana bu ochilish narxi, bu yopilish narxi. Endi tushuvchi grafikda bo'lsa, ochilish narxi tepada, yopilish narxi pastda bo'ladi. Ya'ni mana bu yerda ochilgan, biroz tepaga ko'tarilgan, pastga tushgan. Shuning uchun bu yer soya bo'lib qolyapti. Ochilgan narxiga kelib pastga tushgan, yana tushganda yana orqaga qaytgan va mana bu yerdan yopilib yangisiga o'tyapti. Shuning uchun ochilish va yopilish narxlari. Endi eng pastdagisi low deydi, minimalniya sena. Ya'ni eng past narx, bu eng tepadagisi esa eng baland narxni ko'rsatadi. Ya'ni mana shu juda ham muhim ko'rsatkichlar bizni texnik analiz juda ham foydasi beradi. Buni keyingi nimalarda, demak, svechnoy analizlarda to'la bular haqida gapirib o'tamiz. Va holatga qarab tushuvchi va ko'tariluvchi shamchalar har xil bo'lishi mumkin. Endi esa barli grafikni ko'rib chiqamiz. Barli grafik juda ham kam ma'lumotdan iborat. Bunda rangi bir xil bo'ladi va chiziqcha mana bu yerdan, lekin
ochilish va yopilish narxlar aniq ko'rsatilgan. Ya'ni mana bu yer ochilish narxi. Bu ko'tariluvchi grafikda, demak, ko'tariluvchida ochilish narxi pastda bo'ladi, yopilish narxi tepada. Mana bu yer eng baland narx, bu yer eng past narx. Ya, tushuvchi grafikda ochilish narxi tepada, yopilish narxi pastda. Eng baland narx va eng past narx. Mana shundan kelib chiqib, demak, nima shakllanadi? Bar shakllanadi. Endi terminalga qaytamiz. Terminaldan, demak, keling kattalashtiramizda ko'rib chiqamiz. Mana qarang, terminalda demak mana bu oq rangli grafiklar, shamchalar demak hammasi tushganini bildiradi. Mana bu ko'k rangli ichi qora, ya'ni rangsiz bo'sh grafiklar bu ko'tarilishni bildiradi. Tushgan, ko'tarilgan, tushgan, ko'tarilgan, tushgan, tushgan, ko'tarilgan, tushgan. Endi mana bu chiziqchalar o'sha narx o'ynagan paytini bildiradi. Ya'ni bu paytda narx mana bunday, mana bu yergacha tushgan, lekin chiqib ketgan. Bu yerda ochilish va yopilish narxi mana misol uchun mana bu yerda pasti bir xil joyga kelyapti. Chunki narx ochilgan, biroz tepaga tushgan, pastga chiqqan o'ynaganda yana o'sha narx xuddi yopilyapti. Demak, bu yerda demak, uzun chiziqchalar mana xuddi mana shular narx juda ham o'ynaganini bildiradi. Bu yerda mana bunday ko'tarilgan holatda pastga tushgan yoki mana bu yerda pastga tushib tepaga chiqib olgan. Shuning uchun dumcha deydi buni, soya hosil qilgan. Mana bu o'rtadagi holatda esa bu uni asosiy tanasi. Mana misol uchun mana. Mana bu ko'tariluvchi, bu tushuvchi. Ko'tariluvchi mana bu yerda o'ynagan narx, bu yerda tushyapti. Endi buni barlikda ham ko'rish mumkin, mana barlikda. Barlikda ham ajratib olish oson. Mana bu ko'tarilgan, mana bu tushgan. Tushgan, mana bu ko'tarilgan, ko'tarilgan, mana bu tushgan, tushgan. Mana bular ko'tarilgan barlar. Faqat barlikda bir xil rang bo'lgani uchun sal ajratib olish qiyin bo'ladi. Endi liniyada, mana liniyada ham ko'ryapsiz, ko'tarilgan, biroz tushgan, ko'tarilgan, tushgan, ko'tarilgan mana shu shaklda ketadi. Endi menimcha 3 xil grafik turini tushunib oldingiz. Endi esa grafik oynasini biroz so'zlashni ko'rsatib o'taman. Bizga so'zlash uchun demak eng katta holatidan 1, 2, 2 marta yoki 3 marta kichiklashtirsak tahlil uchun bizga juda ham qulay bo'ladi. Yoki eng kichik holatidan 1, 2 3 marta, 2 marta yoki 3 marta kattalashtirsak tahlil uchun juda ham qulay holat kelib chiqadi. Endi oynalarni almashtirish uchun, xo'sh, mana bu yerda okno bo'limiga o'tsangiz, har xil shakl bor. Misol uchun mozaika qilsangiz, mana nechta grafingingiz bo'lsa, mana bu shaklda ko'rsatadi. Yana okno ko'tamiz. Kaskadim qilsangiz, mana bu shaklda ko'rsatadi. Bu yerdan o'sha ochmoqchi bo'lganingiz ustiga shunday bo'lsangiz bo'ldi. Yoki mana bu kichraytirish belgisi. Mana buni bossangiz kichraytiradi. Mana buni bossangiz pastga tushirib qo'yadi. O'chirish uchun yoki yana chiqarish uchun mana buni bosish kerak. Bu grafik butunlay o'chirmoqchi bo'lsangiz, ikkisini bossangiz o'sha grafik o'chib ketadi. Xo'p, yana ko'ramiz. Demak, okno o'tamiz. Buni gorizontalni qilib qo'yish mumkin. Mana bunday qilib, bunda ham ochmoqchi bo'lganingiz ustiga bitta bossangiz kifoya. Xo'p, endi vertikalni qilish mumkin mana bu shaklda. Bular sal noqulayroq, hozir bizda juda ham ko'plik uchun noqulay, 2ta 3ta da juda ham yaxshi ko'rsatadi. Mana shunday qilib grafiklarni ko'rinishini o'zgartirish mumkin. Va unga qarab bosib ochib olaverasiz. Katta kichiklashtirish va mana bu yerda instrumentlar bor. Misol uchun mana bu belgi orqali punktlarni o'lchash mumkin. Mana bu mana bulardan esa chiziq tortish mumkin. Bularni texnik tahlil qilgan paytida albatta bu mana bu qatordagi instrumentlardan hammasidan foydalanamiz. Demak, menimcha grafik oynasini so'zlash sizlarga tushunarli bo'ldi. Endi misol uchun bu yevro usulida turibdi. Yevro usulidan xuddi mana shu grafikni boshqa paraga o'tkazish uchun masalan GBP usuliga mana bu katerok oynasiga kelasiz va katerok oynasidan o'sha kerakli parani olib kelib mana bunday qo'yib yuborsangiz mana GBP usuliga o'zgardi. Mana shunday qilib o'zgartirib olishi mumkin. Endi esa mabodo bu grafikni o'chirib yuborsangiz yana o'sha grafik tiklamoqchi bo'lsangiz, yangi ochmoqchi bo'lsangiz, fayl menyusiga o'tasiz va novi grafikka bosasiz. Novi grafikka bosgandan keyin mana bu yerda o'sha ochmoqchi bo'lgan grafikning ustidagi belgilar bitta bosadigan bo'lsangiz, mana grafik oynasi ochiladi. Bu yerdan demak so'zlash mumkin. Demak, to'rni yo'qotamiz eng avvalo.
setga va grafikni katta kichikligini sozlash mumkin, svechni lineyni qilib o'zgartirish mumkin va eng asosiysi, misol uchun boshqa terminallarda boshqacha rangda bo'lishi mumkin. Foni oq yoki grafiklar qizil, ko'k bo'lishi mumkin. Ya'ni mana bu fon qora, ko'tariluvchilar ko'k, ya'ni rangsiz va tushuvchilar oq rang, bu standartli holat bo'ladi. Endi bularni agar boshqa shaklda bo'lsa sozlash uchun o'sha grafik oynasiga olib kelib, o'ng tomonini bosamiz va svoystvaga o'tishimiz kerak. Va svoystva mana bu shaklda tursa xuddi mana shu shakl bo'ladi. Ya'ni fon qora rangda. Agar fonni o'zgartirmoqchi bo'lsak, masalan, oq qilmoqchi bo'lsak, rangni tanlaymiz, OK qilamiz, mana fon oq rangga kirdi. Bu juda ham menimcha ko'zga zararli. Yana svoystvaga o'tamiz. Demak, fonni qoraga qilamiz. Keyingi sozlamalar xuddi mana shunday bo'lish kerak. Tekst oq rangda, setka rangi kulrang, barlar rangi, demak, var bar va verx deyapti. Ko'tariluvchi va tushuvchi bor ranglari, demak, mana bu tashqari tomoni ko'k rangda. Endi svechani rangi qora oq, liniyalar ko'k, stop loss take profitlar rangi qizil. Ya'ni mana shu sozlamani ko'rib oling. Demak, qora oq, ko'k ko'k, qora oq, ko'k ko'k, qizil qizil. Mana shu shaklda tursa, xuddi mana shu shakliga keladi. Agar nimasidir noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa, boshqacha bo'lib qolishi mumkin. Misol uchun, mana shuni rangini o'zgartiraylik, masalan, sariqqa. Mana ko'rib turibsiz, sразу grafik o'zgardi. Ya'ni ko'tariluvchi barning rangi sariq bo'lib qoldi. Ya'ni menimcha bu ko'rishga noqulayroq. Menga mana shu yoqadi. Demak, ko'k rang qo'yamiz. Mana shu standartni ko'rib oling. Mana shu standart bo'yicha istalgan terminalni svoystvasini sozlasangiz, xuddi mana shu shakl chiqadi. Mana do'stlar, ushbu videoda menimcha grafik turlari va grafik oynasini to'liq sozlashni ko'rib o'tdik. Menimcha bu sizlarga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. E'tibor uchun rahmat. Sizlar bilan keyingi videoda ko'rishguncha.